Motor mu, mador mu? Motor, bize motor değil. Devkan, şu aliler kurular, ＳOMSA. Ko'k somsani ichiga nimalar solasizlar o'zi? Yalpiz, ismola, mador, yani jag'jag'. Foydali xususiyatlarini gapiring. Nima foydali xususiyatlari bor? Xususiyatlari odam ichini yaxshi qiladi. To'klamda yeb turish kerak. Hamma tomoni foydali, quvvat bo'ladi. Qo'llar yaxshi yurishadi. Şöyle mi dedin sen?
Bir şey değil mi? Şu. Mana shu ikkita ayolni butun O'zbekiston ko'radigan qilib o'zini ham olmayman. Mana shu ikkita ayolni qidirib keladigan qilib qo'ying. Shuni ayting. Tuzmi bu? Bu tuz. Endi sarlar nuru. Samsa, nuru. Çıkar kızartma. Zarak mı? Bunu motor ya. Bu motor. Motor mu, mador mu? Motor, bize motor değil. Ne var motor? Ya bu kızımızda. 6 tane var. Zarır. Şey var ya şimdi.
Şevada. Madar o kuch quvvat. To'qson savsi. O'zi qaysi oyda o'tish bor. Mana chiqdi motor. Moyda bormi? Moyda ham Oldagi bo'ladi. moyda bo'ladi. Hozir parni. Hamma qishi yozib bo'lib ketgan parni. Chetin o'zi, chetin. O'zi bilinadi. Sağ ol o'zi. To'g'ri. Samsa nechmi? Qimmatini De 5 ming. Sarpetga berish kerak. Sarpetga deysiz. Zalda ham bor. Kavurdu baytar. Kelavering, mashina olib. Amirda yo'q, maqtadi o'tdi, sizni ham bir o'tdi. Mashi maliki kenay jamshlar shirin quvvattirib kelgan. Nima yo'q? Kesimiz akdi. Unlay. Jamshid unlay. Tavşimizi ham yozattınızmı? Kelek, kurtlar ketmeyin. Kelek. Bunların boshqamirlari ham yuvilmaydi. Endi oshqamib boruvdim. Kamır tinish kerak-da, yaxshi o'lish. Necha sinfda o'qiysiz? 5. 5. Fakat qanchadan vaqt kelasizlar? Mador. Ba'dan. Chiqarim bo'ldi. O'rtada keyin yo'qlab, mana o'rtasidan kesamiz keyin. Ani keyin men buni 4 ta somsa chiqadi. chiroyligini qilib tugib tashlayman. Tugadi. Mana shu bitta zo'lidan 4 somsa tushadi. Bittasidan. Bitta donasi. Mana shunaqa qilib buklab, Keling, mana tugishni oling. tugishni oling. Mana qarab turing. Tuzlari, yo'qlari buni joyida. Mana bundoq qilamiz. Dakika olib kelamiz. Malik kelmaymi? Ko'proq oling, ko'proq xizmat qiladigan u. Ateng qiynalmasin deb gavdali xotinni olganmiz. Qo'ng'iroq ishlarga. Shu gaplar ham borsin-da. Boradi. Yozmay qadrlashlatdi. Buni pishganini bir yeb oling. Bo'ldi, yo'yman kenday. Ya, kirib qo'yaman. Qo'ymayman bo'ldi. Uni amallab.
Mana. Bakın mı bir tane olacak?